Klasik remont barbar özümüzni kozumuzu o'rgangan hali beri modadan qolmasa kerak. Bitta yangi obyektimizni hozir yangi remontdan chiqqan novostroykada 71 kvadrat yangi toshmi chorrahasini shunday yo'lli yuzidagi novostroykada joylashgan 5-chi qavatda kiruvchidan boshlab video obzorni qilaman. Vhodnoy eshigimizni kirishimizi bilan shunday встроенный mana bu shkaf qilingan bu yerda o'zini kiyimlarni ilib qo'yish uchun mana joylari qilingan, mexanik mebel bu yerda mana tumbuchkalari pastda qilingan va kirishimizi bilan katta mana shunaqa prixoshka hol bu yerda o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Pasidnevni remontni o'zingizlar bitta baho beringlar. Hamma yoqda yorqin rangli ishlatilgan oppoq bo'lib turibdi. Hamma joyimizni ko'zni charchatadigan ortiqcha narsa yo'q, ko'rayotganingizdek bu yerda gilamlarimizni solingan va kirishimiz bilan shunda to'g'rimizda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni mebellari qilingan, ko'rayotganingizdek. Butga yana xolodilnikni qo'yib beriladi. Keyin bu novostroykamizda avtonomniy atepitelniy tizimi, ya'ni xohlagan paytingizda yoqib, xohlagan paytingizda o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Shunda ovqat tayyorlab, yonida mana mana shu yerda ovqat bemalol lanib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spallamiz. Spallamiz ham jihozlari bilan, mebellari bilan baribir remontni bir 60-70%ga ochib beradi deb. Mebel qaranglar, juda chiroyli chiqqan va albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Qanaqa chiqqan? 1dan 10 gacha. Bu yerda mana shkaflarimiz qo'yilgan, krovatlarimiz qo'yilgan. Bu bo'lsa spallamiz bo'ldi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu yerda sanuzelimiz joylashgan. Sanuzelimiz ham ko'rayotganingizdek oppo keng tashkil etilgan. Bu yerda vanna, umuvannik, bu yerda bemalol kir yuvish mashinasi uchun joylari bor. Bu yerda sushilkalarimiz, xullas joyi keng. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta zalimiz joylashgan. Katta zal. Zalimizni bir yoq tarafi mana mana shunaqa oynali qilib arka qilingan. Juda chiroyli chiqqan bu ideya ham. Bu yerda televizorimizni ilish uchun joylar tashib ketilgan, antennalari hammasi. Keyin zalimizni orqa devorga qaragan balkoni bor, bitta kichkinagina balkoni bor, ko'rsatib o'taman sizlarga mana mana shunaqa orqa mahallaga qaragan kichkinagina balkoni bor. Oynalari panoramali joylashgan. Bu obyekt sotilyapti, biz reklama qilib berdik. 71 kvadrat, 2 xona, yangi remont. Remontdan keyin hech kim yashamagan. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joy egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risida. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida.